O'zbekistonga qor sezonda ochadi deb beraman men o'zim. Ochib bermasam bo'lmayapti mana. Ha, tog'da yog'di-yu, man odamlar yashaydigan hududda ham o'zi yog'ishni bos, o'zi tizza bo'yi qordan kelganman Novosibirdan. Lekin qorni video yegani chiqdim sizlar uchun saharlab 6da. Maza qilinglar. Yoshligimda ertalabdan ham maktabga ketishimdan oldin turgizib, "Tur, bolam, qor yog'ibdi", deb derazani tagiga borib qarab turardim qorga xursand bo'lib. Endi hozir unchalik xursand emasman-u. Lekin ana esimga tushdi qorni ko'rib. Kompot ham ochmay qo'ydik-a biz. Bir Andijonga borib kompot ochib kelmasak. Qor bilan tabriklayman. O'zbekistonga qor sezonda ochadi deb beraman men o'zim. Ochib bermasam bo'lmayapti mana. Ha, tog'da yog'di-yu, man odamlar yashaydigan hududda ham o'zi yog'ishni bos, o'zi tizza bo'yi qordan kelganman Novosibirdan. Lekin qorni video yegani chiqdim sizlar uchun saharlab 6da. Maza qilinglar. Yoshligimda ertalabdan ham maktabga ketishimdan oldin turgizib, "Tur, bolam, qor yog'ibdi", deb derazani tagiga borib qarab turardim qorga xursand bo'lib. Endi hozir unchalik xursand emasman-u. Lekin ana esimga tushdi qorni ko'rib. Kompot ham ochmay qo'ydik-a biz. Bir Andijonga borib kompot ochib kelmasak. Qor bilan tabriklayman.